بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم جماعة المسلمين، عزيز يرتاشلار، حرمتلي دينداشلار، الله كشكرانا لرمز بولسين كي منا ماهر شريف بولغن آيلرني سلطاني بولغن رمضان آيني هم نهايس كي يتكزب قالديك. الله كشكر bu Ramazon oyi juda shukuhli, juda farah bilan o'tdi. Allohga shukr qilishimiz kerak azizlar. O'tgan yili pandemiya sababidan hatto taroveh namozlarini ham o'qiy olmagan edik. Bu yil alhamdulillah masjidlarimizda taroveh va xatm Qur'onlarni ham ado qildik. Toshkent shahrida 113 masjidimizda mana xatm Qur'onlar nihoyasiga yetdi. Qadr kechalarida duolar qilindi. Inshaalloh mana shu duolarimizning barakoti bilan yurtimizni Alloh yanada faizli, yanada go'zal bir holatga keltirishini umid qilib qolamiz. Zero payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam man qoma fi shahri ramazon imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min dambihi deganlar. Kim ramazon oyini kechalarida bedorlik bilan turib duo qilib Allohga iltijo qilar ekan, Alloh uni avvalgi gunohlarini kechiradi deb marhamat qilganlar. Shunday ekan, mana shu xatm Qur'onlarda kechalarda o'qigan namozlarimiz orqali Alloh ajab ermaski bizlarni barchamizni gunohlarimizni mag'firat qilgan bo'lsa. Endi esa azizlar, oldimizda juda katta bir tantana bayramimiz Eidul Fitr, ya'ni Ramazon hayit bayrami turibdi. Shu munosabat bilan bugun sizlarni va sizlar orqali butun xalqimizni ushbu Ramazon hayiti bilan chin qalbimizdan muborakbod qilib qolamiz. Alloh taolo ushbu hayitimizni bizga muborak qilsin. Hayit kuni azizlar juda bir faizli kun. Bu kunni e'tiborga olishlik kerak bo'lgan jihatlari bor. Birinchidan, mana shu bir oy mobaynida nimaiki amal qilgan bo'lsak, ayni hayit kuni Alloh taolo o'shini ajrini berar ekan. O'sha to'plab turib, u hayit kuni xuddi bir ijaraga ishlatgan xodimni xizmat haqqini bergani kabi, eng oxirgi kunida Alloh mana shu kunda qilgan ajrlarimizni Alloh berar ekan. Demak, hayit mana shunaqa ajr mukofotlarimizni yig'adigan kun va hayitdan avvalgi kun bu duolar qabul bo'ladigan tun hisoblanadi. Mana Qadr kechalari, Arafat kechalari kabi hayitdan bir kun avvalgi tunda ham qilingan duolar mustajab. Shuning uchun albatta bu kuni ham duolarda, yaxshilik, ezgularda o'tkazishimiz kerak. Va bu kunlarda hamma o'sha hayitga chiqayotgandan oldin fitr sadaqalarini qilishlik kerak. Fitr sadaqalarini iloji boricha kambag'al, yetim, yesirga qilaylik azizlar. Nima uchun? Chunki ularning ham uyida bayram bo'lsin. Fitrni o'sha kambag'allarga beriladi, faqirlarga beriladi. Ana o'shun bilan kambag'al, yetim, yesirni ham holidan xabar olamiz. Ana shundan keyin inshaalloh hayit kunini bir shukuhli, xursandchilik bilan o'tkazishimiz kerak. Mana muhtaram yurtboshimiz alohida hayit to'g'risida qaror chiqardilar. Bu kunda bayram ekanligi, mana shu kunda ketma-ket dam olishlar e'lon qilindi. Mana bu yerda o'tirgan otaxonlarimiz biladi, bir paytlar hayit bayramlarini qila olmaganmiz. Odamlar yig'lab yurganlar hayit qilamiz deb. Endi hozir alhamdulillah deyishimiz kerak. Hayitni haqiqiy rasmiy bir bayram qilayotgan bo'lsak, butun dunyo havas qiladigan bir holatda o'tkazishlikka muvaffaq bo'lyapmiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mu'min musulmonlar bayrami bo'lsa edi deb orzu qilganligi uchun Alloh mana shu bayramni bergan edi. Shunday ekan, biz bu bayramda bayramona kayfiyatda o'tkazishimiz kerak. Albatta, ertalab 13 may kuni hayit namoziga kelamiz azizlar. Hayit namozi Toshkent shahrida ertalabki 5:30 da o'qiladi. 106 ta masjidimizda o'qishlik mo'ljallangan. Va albatta mu'min musulmon borki hayit namoziga intiladi. Shuning uchun biz ba'zi ko'rsatmalarni sizlarga aytib qo'yishlik lozim topdik. Azizlar, hayit namozi haqiqatda ham bu vojib namoz. Bunga albatta ishtirok etishlik lozim. Lekin o'zimiz bugungi vaziyatni hisobga olaylik. Butun dunyoda taroveh namozini o'qiy olmagan qancha davlat bo'ldi? Juda ko'pchiligi mana shu pandemiya sababli o'qiy olmadi. Qaysi bir yurtlar esa urush sababli o'qiy olmadi. Ammo alhamdulillah deyishimiz kerak. Biz bemalol mana taroveyhni ham, xatmlarni ham o'qidik. Endi mana inshaalloh hayit namoziga kelyapmiz. Lekin azizlar, atrofimizda bu kasallik hayrlab ketgani yo'q. Bu koronavirus degan narsa ko'zga ko'rinmasdan atrofimizda yuribdi. Shuning uchun ertaga endi hayit kuni ertalab kelganda 1-2 soat tashqarida turib qoladi. Ko'pchilik, katta jamoat keladi. Shuning uchun biz mutaxassislarning tavsiyasiga suyangan holda aytamizki, surunkali kasali borlar,
mana shunaqa odamlar bor, tez kasal yuqib qoladi. Ayniqsa ro'zada juda odamlarda immunitet tushib ketdi. Surunkali kasali bor odamlar, o'zlarida noxushlik sezayotganlar, agar sizda harorat chiqib turgan bo'lsa, bir oz mazingiz qochib turgan bo'lsa, iltimos qilamiz, hayit namoziga kelmang. Uyingizda duo qilsangiz ham inshaalloh uzr nuqtai nazardan Alloh qabul qiladi. Va albatta mutaxassislar 65 yoshdan yuqori bo'lgan kimsalarga va yosh bolalarga ko'pchilikni oldiga kelmay turishligini tavsiya beryapti. Nima uchun? Chunki biz Ramazonda oldida ham bu gapni aytdik. Mana shu kasallik ko'proq hozir bolalar bilan keksalarga ko'p o'tyapti. Qolaversa ertalabda kelib mana shu katta jamoat ichiga turib xavf qilmasligimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisalom la darara va la zirara deganlar. Bizning islomda birovga zarar keltirish ham yo'q, o'zini zararlanishlikka yo'l qo'yish ham yo'q. Shuning uchun iltimos qilamiz, yana bir karra azizlar, yoshi ulug'lar, o'sha 65 yoshdan o'tganlarimiz bo'lsa, surunkali kasali bo'lsa, ayniqsa yosh bolalarimiz. Mana yosh bolalarni ham olib kelib olamiz. Bu ko'pchilikning ichida birinchidan katta jamoatning ichida qancha mushkul holat bo'lishi mumkin. Kasallik mana avj olyapti. Shuning uchun sizlardan iltimos, mana shular uylarda o'tirib, uyda bayramni o'tkazishligi lozim bo'ladi. Undan tashqari biz o'sha maxsus komissiyaning qaroriga ko'ra o'zingiz guvohligingizda tarovihlarni ham tashqarida o'qidik, hayit namozini ham tashqari sahnalarda o'qiymiz. Chunki ichkarida bu virusni tarqalish xavfi kuchayadi. Shuning uchun tabiiyki tashqarida odam ko'payib ketadi. Biz iltimos qilamiz. O'sha kuni odamlarga tirbandlik qilmasligi uchun imkon qadar avtoulovingizni uyga qo'yib piyoda kelishlikka harakat qiling. Birinchidan payg'ambarimiz alayhissalom shunday qilganlar. Namozga, hayit namoziga bir ko'chadan kelib, ikkinchi ko'chadan qaytganlar. Har bir qadamimizga savob bor. Afsuski biz o'rganib qoldik shu eshigimizni tagidan darhol o'sha masjidning eshigini tagigacha mashinada kelaman deb. Sizni yo'lda o'sha yo'l harakati xavfsizligini boshqarib turganlar to'xtatsa, ular bilan janjal qilmang. Ular bizni xavfsizligimiz uchun xizmat qilib turishibdi. O'shuning uchun iltimos qilardik, iloji boricha yayov kelish kerak, piyoda kelish kerak. Agarki uzoqroq bo'lsa, unda bitta mashinaga bir nechta odam kelib va o'sha avtoulovlaringizni maxsus joyga hech kimga xalaqit qilmaydigan bir oz uzoq joyga qo'yib piyoda keling. Chunki bilib bo'lmaydi azizlar, yo'lda tirband qilib qo'ysak, Alloh saqlasin, o'sha paytda tez yordam mashinasi o'tib qolishi mumkin. Yong'in xavfsizligini oldini oladigan yong'in o'chiruvchi mashinamiz o'tib qolishi mumkin. Har xil holat bo'lishi mumkin, o'zingizga ma'lum holat. Mana necha marta talovihda shunaqalar bo'ldi, hatto biz namozda turib, "Ey, mashinangizni oling" degan paytimiz bo'ldi. Chunki tez yordam to'sib qo'ygan holatlar bo'ldi. Namozda turib aytdik, mashina falon nomerli mashinani olsin deb. Nima uchun? Chunki musulmon hech qachon boshqaga zarar keltirish kerak emas. Sizlardan iltimos qilamiz, avtoulovingizni uyga qo'ygan holda piyoda kelinglar. Va albatta karantinga qat'iy rioya qilamiz. Hammamiz niqobda bo'lamiz azizlar. Hammamiz va masofani saqlaymiz. Va bizda odat borki, endi hayit shodlik bo'lganligi uchun hayitdan keyin hammamiz bir-birimizni quchoqlab tabriklashni boshlaymiz. Shuning uchun bu holatni oldini olishda ham mutaxassislar, ya'ni buni gapirayotgan biz emas azizlar, buni o'sha jahon sog'liqni saqlash tashkilotlari mutaxassislari tomonidan aytilyapti. Bu kasallik qancha odam yaqin muloqot qilsa tez yuqar ekan. Shuning uchun sizlardan iltimos. Hayit kunlarida o'sha bir-birimizni quchoqlashligimiz, qo'limizni ushlab tabriklashdan ko'ra qo'limizni ko'ksimizga qo'yib muborak bo'lsin deyishlikka o'tamiz. Mana bu ma'qulroq bo'ladi. Chunki o'sha bir ko'rishib qo'yishligingiz bilan zarar keltirib qo'yishingiz mumkin. Va albatta karantin choralariga rioya qilgan holda kelib namozimizni o'qib hammamiz bayramni uyimizda o'tkazamiz. Endi bunaqa katta-katta to'planishlar, bunaqa narsadan o'zimizni ehtiyot qilib turaylik. Shukr qilaylik azizlar. Axir o'tgan yil o'qiy olmadik-ku. Bu yil o'qiyapmiz. Ana o'shinga bu yil Allohga shukr qilishimiz kerak mana shu imkoniyatni bergani uchun. Alloh haqqi azza va jallaga hamdu sanolar aytishimiz kerak mana shu imkoniyatni bergani uchun. Shuning uchun siz azizlardan iltimos qilamiz. Biz yigitlarimiz bu gaplarimiz yozib ham olyapti. Inshaalloh buni biz internetga ham qo'yamiz. Hayit kunlarimizni chiroyli o'tkazib olishimizni Alloh nasib qilsin. Mana shu kunda qilayotgan duolarimiz maqbul bo'lsin. Yana bir karra siz azizlarni va sizlar orqali butun xalqimizni muborak Ramazon hayiti bilan chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Alloh sizlarga hammalaringizga fayz, barakot bersin. Umrimizga, rizqimizga Alloh baraka bersin. Mana bu kasalliklarni bizdan uzoq qilib, keyingi yilga juda ham chiroyli pandemiya degan narsadan xoli holatda bayramlarimizni o'tkazishni nasib qilsin.
Alloh taolo yurtimizni tinch, vatanimizni obod qilsin. Mana shunday diniy islohotlarga sababchi bo'lib turgan yurtboshimiz, muhtaram prezidentimiz va barcha rahbarlarimiz hammalariga Alloh taolo tinchlik omonlik bersin. Bir oy mobaynida mana shu bizni qo'riqlab berishdi. Va o'sha aytaylik, ichki ishlar deymiz, milliy gvardiya deymiz, boshqa huquqni himoya qiluvchi tashkilot vakillari hammasi bizni faqatgina har xil bir ofatlardan saqlashlikka xizmat qildi. Ularni ham haqqiga duo qilamiz. Alloh taolo ularni ham qilgan ishlariga o'zi Alloh savob bersin, xonadonlari obod bo'lsin. Hammalaringizga kelayotgan Ramazon hayiti muborak bo'lsin. Oila a'zolarini ham bizning nomimizdan tabriklab qo'yasizlar. Alloh haqqi azza va jalla yurtimizga fayz, barakot bersin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.